bir milliard shtraf qilaman birinchi kunni o'zidan konsertlaringiz umuman to'xtatilishi ham mumkin bu oxirgi konsertlaringiz ham bo'lishi <hati> mumkin <laughs> assalomu alaykum barcha tomoshabinlarga meni ismim milyosbek videoni boshidan ko'rib turganingizdek videoni boshida ahad hayom bilan halima xonim janjali va millionni ahad hayom sudga beraman deb gapirib chiqibdi million jamoasini ko'pchilik taniydi shu ikki ming yigirma birda fevral yigirma sakkizdan boshlab adashmasam konsert berishni boshlayapti и uch to'rt kun konsert beradi va shu konsertida ahad qayum qayerdan eshitgani bilmadim xabarim yo'q eam ahad qayumni million konsertda temasini bo'lishini eshitib ahad qayum shu videorolikni chiqaribdi bu sizlar ko'rgan videorolik bu videolikdan parcha endi halimaxonim bilan nimaga urush kelib chiqayotgani qiziqadiganlar bo'lsa bu narsa mani fikrim bo'yicha bir kuni oldin bir kun ikki kun oldin ahad qayum o'zini o'sha nimasini aytgan nima deydi hali ikki yuz ikki yuz million so'mga reklamaga tushmayman katta katta brendlarga bir milliard so'mga reklamaga tushaman ikki yuz million so'mga esa halima halimaxonimni davron kabulovni yana hokini reklamaga chaqirsalaring bo'ladi mang ma, ma, man bunaqa короче man mani narxim bir milliard reklama uchun katta katta brend man manman anaqa kamaz ishlab chiqarish zavodi borku o'shalar yoki boshqalar katta katta brendni kuniga bir million savdo qiladigan например aylantiradigan katta katta brendlarga mana shunaqa bir milliard so'm evaziga man reklamaga chiqaman deb gapirib o'tgan edi bundan xabarlaring bo'lmasligi mumkin shuning uchun bu videorolikni sizlarga описанiaga qo'yaman sылкаsini bu boshqa kanalda no sizlarga сылка qo'yaman o'tib ko'rishlaring mumkin если sizlarga qiziq bo'lsa hozir birinchi davron kabulov million jamoasiga gapirilgan gaplarni qo'yib beramiz qani tomonidan eshitasizlar işte assalomu alaykum aziz muxlislar bu safargi video murojaatim million jamoasiga bag'ishlanadi man eshitdimki konsertda ikkita uchta sahna ko'rinishlarida mani nomim mani ismimdan foydalanayotgan emish million jamoasi a'zolaridan va e, davron kabulovdan shuni iltimos qilgan bo'lardimki iltimos mani ismimdan umuman umuman foydalanmaydilar man boshqa san'atkorlarga o'xshagan ayab o'tirmayman kamida bir milliard shtraf qilaman birinchi kunni o'zidan konsertlaringiz umuman to'xtatilishi ham mumkin e, bu oxirgi konsertlaringiz ham bo'lishi mumkin shuning uchun man boshqalarga o'xshagan talashib urushib internetga chiqib u narsa qilib o'tirmayman yani, birdaniga shtrafga e, shundoq tiqaman kamida bir milliard shtraf qilishadi agar bir milliard shrafga tayyor bo'lsalaringiz bemalol nomerlardan mani ismimdan foydalaninglar man lekin boshqa san'atkorga o'xshab ayib o'tirmayman aytib qo'yin mana do'stlar gap bu aqatqayo gaplarni eshitdingiz bu to'g'risi kulishni ham bilmayman yig'lashni ham bilmayman man bu videoni chiqarishimdan keyin ani ustidan kulish yo boshqa qilsh emas hatqayo qayerga qarasang ham hatqyo telegram kirsang ham hatqi yo'q instagram kirsang ham kirsang ham hati yo'q xohlamaysiz misol uchun videosini ko'rishni xohlamasangiz ham ahatqaym chiqib kelyapti nima qil shuning uchun o'zimni fikrimni bildirishga qaror qildim ahad qayum millionga qaratib shunaqa debdi man boshqa odamlarga nisbatan ya'ni boshqa san'atkorlarga nisbatan boshqacharoqman ularga o'xshagan ayamayman bir milliard shtraf solaman degan u bir milliard shtrafdi uchun shtraf soladiganlar ahat qayumni kimi bo'ladi tog'asini o'g'limi yo amakisimi bilmadim undan xabarim yo'q ahat qayum to'g'risi bo'gsi gapirishga ham qo'rqaman chunki manga ham bir milliard shtraf solsa man qayerdan to'layman shuning uchun ko'p gapirmaymiz ikkinchi videoni tomosha qilamiz albatta hammasi hali ikkinchi videolik halimaxonim bilan ahat qayumni nimagadir janjallashgani ahamat tomosha qilamiz او انا ايش قال زول ما اجى زين انا قلنا قالوا بس انا لو كنت طار وما نجي داو با يوم وزايبو او انا ايش قال زول او اي mana do'stlar Halima xonim bilan ahad qayomni nimaga janjallashganini sababini hozir ozgina oldin sizlarga aytib o'tgan edim manimcha mana shu sabab boshqa sabab yo'q deb o'ylayman yana bilmadim balki boshqa sabab bordir u yoqda man bilganim mana shu narsa sizning fikringiz qanaqa shu umuman ahad qayom temasida misol uchun jahongir tosjonov prezident bo'laman deganiga ahad qaim bir nimalar deb chiqdi yana nima deydi nomer olib chiqdi короче temasi judayam ko'p ahad qayim qayerga azirametov bilan tortishib chiqdi ko'p так nima deydi bitta videosi bor videoroligi bor edi dili me chiqargan instagram blog insta blogi o'sha yerda ahad qayyimn gapirgan vaqtda yomon ko'rishadi g'iybat qilishadi lekin har doim seni kuzatishadi deb fahat hayom odamni kuzatishi uchun nimalar qilyapti bu bilmadim qanchalik aqlga sig'adi qanchalik sig'maydi o'ziz o'ylab ko'ring hamma sizni anaqa taniydi как shoqa ichida shoqa shoqa anaqa vayner bor ediyu nima edi lazizani orqasidan sho orqasidan yuradigan shoqi vayner xuddi shunaqa m ikki bu bu lekin hech hech kimni orqasida yurmaydiu kimlarniir gapirib video qilib chiqadi kimagadir video обращение qilib chiqadi mana shunaqa do'stlar hali ham bizani kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying chunki bundanda qiziq video roliklarni sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz iloji boricha sizlarni zeriktirmaslikka harakat qilamiz kanalimizni mavzusi dolzarb mavzu bo'lgani uchun ya'ni kanalimiz nomi shunga yarasha videolar chiqarishga harakat qilamiz ayni trendda bo'lgan mavzularni video rolikni ko'proq odam ko'rishi uchun layk bosib qo'ying va bizani fikrimizga yoki ahad hayomni umuman internetdagi chiqishlariga videolariga yoki umuman shou biznesga qanaqa fikrdasiz shou biznes nima bo'lyapti jar jaryoqasiga yetib keldi mani tushunishimcha jar yoqasiga deganda endi hamma piarga o'tib ketdi hech kim ijod ijod qiladiganlar bor yo'q emas ну piarchilar ko'payib ketdi ijod qiladiganlardan do'stlar shuning bilan bugungi videooligimizni o'z nihiyasiga yetkazamiz keyingi videolarimizda uchrashguncha do'stlar omon bo'linglar kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar layk bosamiz iloji bo'lsa подлииться qilamiz чтобы boshqalarni ham ko'ngli ko'tarilishi uchun ha yana bir gap bu biza kimnidir g'iybat qilmoqchimiz masmiz yoki kimnidir tilini og'ritish niyatimiz yo'q imiustidan kulmoqchi emasmiz shunchaki trenddagi ya'ni trenddagi deganda hammani og'izidagi gap hamma yoqda chiqayotgan videolarni sizlarga mabodo sizlarni xabarlaring bo'lmasa sizlarga yetkazishga ilindik bo'ldi do'stlar keyingi videolarimizda uchrashguncha xayr omon bo'linglar